Assalamu alaykum qarindoshlar. Qanday ahvolinglar? Men Amerikadan doktor Mehmet deyman. Men bugun mushu Xitoydan tarqagan COVID-19 kasalligiga nisbatan antibody tekshirishning ahamiyati to'g'risida sizlarga ozroq leksiya so'zlab bermoqchi. Hammanglarning diqqat qilib anglashinglarni umid qilaman. Xitoydan tarqagan bu vaboga nisbatan antibody tekshirishninki ahamiyatlari tovandikicha. Birinchisi yoshurun yuqumlanganlarni tepib chiqish va shu orqali bu kasalning tarqalish ahvoliga umumyuzlik baho berish. Ya'ni bu vabo bilan yuqumlangan nurg'un insonlarda alayda kasallik alomati bo'lmag'achqa va yoki ularda konkret tekshirish ilib berilmag'achqa ularninki yuqumlanish ahvoli statistikaga kirmasligi, ya'ni bu jamiyatda qanchalik odamning amaliy yuqumlanganligi bilinmasligi mumkin. Shu munosabat bilan bu vaboga yuqumlangan odamlarda mayli kasal alomati bo'lsin bo'lmasin yoki bu yuqumlangan vaqti allburun o'tab ketib hozir ahvoli butunlay yaxshi, ya'ni butunlay saqaygan bo'lsin, bu antibody tekshirish orqali mushu odamninki mushu virus bilan yuqumlanmaganligini bilish mumkin. Bu orqali mushu yuqumlanganlarninki ahvolini to'liq egallab bu kasalninki tarqash ahvoliga umumyuzlik bir baho berish mumkin. Ikkinchisi, kimlarning kasallikka qarshi turish kuchi borligiga baho berish. Ya'ni bu virus bilan yuqumlangandan keyin mayli u odamda kasal alomati bo'lsin yoki bo'lmasin, bu virusga yuqumlanib belgilik vaqt o'tgandan keyin, ya'ni 3-4 haftadan keyin bizning badanimizda bu vaboga qarshi yetarlik antibody shakllanadi. Biz buni tekshirish orqali kimlarning mushu vaboga nisbatan bexatar holatga kelganligini bilish mumkin. Üçüncüden hozir hamda mushu vaboni davolashda moda bo'layotgan plazma bilan davolash ilib berishga asos yaratish mumkin. Ya'ni bu vaboga giribtor bo'lib saqaygan kasalliklarninki qinini tekshirish orqali ularda yetarlik antibody borligi bilinsa, ularninki qon plazmasi orqali mushu vaboga giribtor bo'lgan boshqa ig'ir bemorlarni davolash mümkün. Dördüncüsü, kelgusi vaksinaning roliga nisbatan oldin yakun chiqarishga bo'ldi bu orqali. Ya'ni mushu antibody tekshirilib, antibodyninki badanda borligi jazmlashgan insonlarninki kelgusi taraqqiyotiga qarab, bu vaksinaninki kelgusi bizga bo'lgan ahamiyatiga belgilik oldin yakun chiqarish mumkin. Ya'ni agarda hozir mushu virus bilan yuqumlanib saqaygan kishilardagi antibody turaqliq bo'lmasa yoki bo'lmasa u antibody bu insonlarni shu vabodan qayta yuqumlanishdan qo'g'dayolmasa, u vaqtida vaksinaning alayda ahamiyati bo'lmaydi degan gap. Ya'ni vaksinaning maqsadi shu insonlarning badanida kasal paydo qilmay turib antibody paydo qilish orqali bu vabodan saqlash uchun xizmat qiladigan gap. Agar mushu vabo bilan yuqumlangan kishilarninki badanida shakllangan antibodylar bu xizmatni o'tayolmasa, u vaqtida kelgusidagi vaksinaning jiq ahamiyati bo'lmaydi degan gap. Endi bu antibody degan nima? Zodi nima? Endi tibbiy arq ko'nishi olmagan ko'pincha qarindoshlar buni bak tushunmasligi mumkin. Bu antibodyga endi men Uyg'urchada uyg'un bir so'zni topolmaganligim uchun men uni antibody deb oldim. Xitoyda buni kanti deb ishlatadi. Turkchada antikor deb ishlatgan. Ozarbayjonliklar yoki boshqa turkiy millatlarmi antikor deb ishlatgan. Endi bu antibody yoki antikor degan zot nima degan vaqtida kasal paydo qilguvchi omil, ya'ni bakteriya yoki virusda bo'ladigan antigen,
ya'ni buni xitoychada kangyuan deb ataymiz, uni neytrallashtirib, kasal paydo qilguvchi omillarning kasal paydo qilishidan to'sib qoladigan bir xil oqsil. Mundaq chiqqan vaqtida bu antibody yoki antikor degani shu kasal paydo qilguvchi omilga qarshi turadigan bir xil oqsil. U odam ma'lum kasal paydo qilguvchi omil, ya'ni virus yoki bakteriya bilan uchrashgandan keyin va yoki vaksina udirish orqali odam badanida paydo bo'ladi. Bu antibody yoki antikor deganimiz asosliqi IgA, IgD, IgE, IgG, IgM deb 5 xil bo'ladi. Lekin mushu bizni qo'g'dashda alayda muhim rol o'ynaydigani IgM bilan IgG bo'lib, IgM qisqa muddat ichida mavjud bo'lib turdi. IgG bu kasal saqaygandan keyin xeyli uzun muddat qisman ahvolda badanimizda mangu qilib qoladi. Ya'ni bu shu bir qitim yuqumlangan o virusninki, ya'ni bizning badanimizda qaytadan yuqumlanib kasal paydo qilishdan saqlanishda nihoyatda muhim rol o'ynaydi. Hozir mushu olimlarning tadqiqot natijasiga asoslangan vaqtida mushu virusninki hujayra ichiga kirib, u yerda ko'payib, shu hujayrada ziyon zahmat paydo qilishda hal qilg'uch rol o'ynaydigan oqsilninki ACE2 reseptor yoki ACE2 qabul qilg'uch ekanligi ma'lum. Ya'ni mundaq aytgan vaqtida odam badaniga kirgan virus hujayraning ichiga ko'payib, u yerda ziyon zahmat paydo qilish uchun oldi bilan hujayra sirtidagi shu ACE2 qabul qilg'uchi bilan birikidi. Aningdan keyin shu ACE2 qabul qiluvchining yordami orqali u virus hujayra ichiga kirib, ko'payib, shu hujayramda zaxm paydo qiladi. Agar biz shu ACE2 qabul qilg'uchni to'sib qolalasak, ya'ni uningki virus bilan uchrashishni to'sib qolalasak, virus hujayra ichiga kirib ko'paymaganligi uchun bizning badanimizda kasal paydo qilmaydigan gap. Bu ACE2 qabul qilguvchi bilan birikib, shuningki virusninki hujayra ichiga kirib ziyon zahmat qilishni to'sib qoladigan modda dal shu ACE2 reseptor bilan birikalaydigan antibody hisoblanadi. Ya'ni bu antibody şu ACE2 reseptor bilan birikkanda bu virus uning bilan birikkanmaganligi uchun virus nimaning bu virus hujayraning ichiga kirolmaydi, ko'payolmaydi, ziyon zahmat paydo qilolmaydi, badanimizda kasal paydo qilolmaydi. Shunga bu yerda badanda şu ACE'ga qarshi antibodyning shakllanishi, mayli bu kasaldan saqlash olsun yoki bo'lmasa bu kasalning oldini olishda bo'lsin, alohida ahamiyatga ega. Bu rasmda mushu virusninki badanimizga kirgandan keyingi mushu jarayoni, anandan keyin uning ta'siridan badanimizda shakllangan IgM bilan IgG ikki xil antibodyninki shakllanish jarayoni nihoyatda yaxshi ko'rsatib berilgan bo'lib, ko'k rangliki sol tarafdan boshlangan ko'k rangliki shu virusninki odam badaniga kirgandan boshlab oxirisida tamamen saqib yo'qolganga qadar bo'lgan orliqni ko'rsatilgan bo'lib, bu jami 28 kun atrofida albatta biz shu kasal alomati paydo bo'lishdan burunqi yoshirin mazgilini aniq bilishimiz notayin. Ya'ni bu orliq taxminan 2 kundan 14 kun orliqida yoki o'rta hisob bilan 5 kun atrofida bo'lishi mumkin deb qaralmoqda. Hamda ba'zilarimiz shu yuqumlanguvchi bilan
uchrashgan vaqtimizni aniq bilsakmi, lekin ko'pinchamiz bilmasligimiz mumkin, ya'ni bilmagan bir sharoitda biz yuqumlanib qolishimiz mumkin. Shunga bundaq ahvol ostida mushu dastlabki yoshirin mazgilni mushu hozir insonlar faraz qilayotgan o'tircha yoshirin mazgili 5 kun deb hisoblagan vaqtida biz mushu virus bilan yuqumlanib taxminan 5 kundan keyin badanimizda kasal alomati chiqishga boshlaydi. Anandan keyin taxminan 7 kundan keyin ya'ni mushu virus bilan yuqumlanib taxminan 7 kundan keyin bu badanimizda bu virusga qarshi IgM degan antibody ishlab chiqarilishga boshlaydi. Taxminan 14 kundan boshlab bu IgG degan antibody ishlab chiqarilishga boshlaydi. Bu yerdagi yeshil rangli IgM antibodisi, qizil rangli IgG antibodisi. Albatta biz men dastlabda deb o'tgandagidek kasal alomati paydo bo'lishdan burunqi ahvolni biz bilmaganimiz uchun shu kasal paydo bo'lgan kundan tortib hisoblasak taxminan bir hafta, ya'ni 7 kundan 10 kun atrofida bizning badanimizda bu antibody IgG antibody ishlab chiqarishga boshlanib taxminan shu 15 kun 16 kun atrofida yuqori saviyaga ko'tariladigan gap. Anandan keyin bu rasmda ko'rayotganimizdek badanda shu IgM va IgG antibodyninki ko'payishiga ergishib bu kasalda ya'ni kasal paydo qiluvchi virus tuvallashga paydo qarab mangdi. Ya'ni 28 kunda badanimizdagi virus asosan tugab ketadigan gap. Bu ko'pincha kasallardan, ya'ni saqaygan kasallardan ilingan o'tircha qimmat bo'lib, albatta buningki ya'ni bir qism kasallar saqlanmaganlik uchun bu bosqichga yetmay turib o'lib ketishi mumkin. Bu faqatla oqibati yaxshi bo'lgan, ya'ni saqaygan insonlarning ilingan o'tircha qimmat bo'lib, bu mushu kasallikning taraqqiyoti ustida analiz ilib berishga muhim rol o'ynaydi. Shunga ya'ni buni qaytilab qisqartib desak, virus odam badanida taxminan o'tir hisob bilan 28 kun ichida, ya'ni bu 28 kun ichida saqayganlar saqaydi, albatta saqayanmaganlar o'lib ketishi mumkin. Taxminan shu kasal alomati ko'rilib 7 kundan boshlab bu IgG degan muhim antibody ishlab chiqarishga boshlab taxminan 15-16 kundan keyin eng yuqori saviyaga yetib bu uzun mezgil davom qilishi mumkin. Bu rasmda ko'rsatilgani shu bir qism kasalliklarningki tekshirish natijasi bo'lib, ya'ni virus bilan bu antibodyningki munosabati ko'rsatilgan. Bu yerda hamda asosligi mush kasal alomati chiqqan kunni birinchi kun deb hisoblab, taxminan shu bir kundan 5 kun orliqig'ichalak shu kasal alomati chiqib 1 kundan 5 kun orliqgacha shu vaqtlarda antibodyningki badanda ishlab chiqarilgan antibodyning miqdori tekshirib bilgili bo'lg'idek darajaga yetadigan gap. Aningdan keyin shu antibodyningki yuqorilishi, miqdorining yuqorilishiga ergishib, bu rasmda ko'rayotganimizdek virusning miqdori tuvallab mangdi. Bu rasmda faqatla shu kasal alomati ko'rilib gandan boshlab 16 kun jarayonidagi bu badandagi virus bilan antibodyningki munosabati ko'rsatilgan. Bu haqiqiy shu holda amaliy kasalliklarningki tekshirishi qimmatiga asosan tuzilgan bir rasm.
Bu rasmda ko'rsatilgani hozir o'xshamagan ikki shirkat ishlab chiqarilgan shu antibodini tekshiradigan asbobninki shakli, dori shakli va asbobning shakli. Bu odatda shu ko'pincha shu insonlar qo'llanib baqqan, shu ayollar qo'llanib baqqan ig'roq bo'lganlarni o'lchaydigan yoki shu AIDS kasalini o'lchaydigan shu asbob bilan o'xshab ketadi. Men faqat bu yerda ikki o'xshamagan şirket ishlab chiqargan shu antibody tekshirishninki mahsulot nimasini ko'rsatib qo'ydim. Albatta bu yerda mushu cho'qim eng yaxshisi deganlik emas. Hozir bu texnika to'liq pishib yetilmaganligi uchun nurg'un davlatlarda ba'zi masalalar ko'rilgan. Amerikadami rasmiy bir bozorga kirib keng ko'lamda ishlatilishga boshlagani yo'q. Bu faqatla Amerika hukumat tarafından tasdiqlandı. Lekin buningki hamda pishib yetilishi rasmiy insonlarda keng ko'lamda ishlatib bir ümid qilgandek bir natija berishga yana bir mezgil bo'lsa kerak. Men yuqori deganlarimninki hammasi bir nazariyaviy asosi bo'lib, buningki reallikda amalga oshish uchun yana bir mezgil vaqt ketishi mumkin. Hamda biz qon elib bu antibodini tekshirish uchun yuqorida ko'rsatgan rasmdagi shu usulni qo'llanganimizda qandaq natijaga erisha olamiz degan vaqtimizda buningki natijasi agarda shu tekshirish asboblari nihoyatda utuqliq bo'lsa, tövendikidek shunday natijalarni ko'ra olishimiz mumkin. Bu odatda agar muvaffaqiyatli bo'lsa, nihoyatda oddiy bo'ladi. Bizmi o'zimiz shu dorixonalardan sotib olish orqali o'z-o'zimizdagi shu antibodini tekshira olishimiz mumkin. Albatta bu hozirda imkon yo'q, lekin men yuqorida deb o'tgandagidek shu ayollarningki ig'roq bo'lishini o'lchaydigan yoki o'zida AIDS kasali bor yo'qligini o'lchaydigan boshqa burun qo'llanib kelayotgan usullarga o'xshash bir oddiy bir usul bo'lishi mumkin agar shu pishib yetilib umumyuzlik qo'llanilsa. Endi bu yerda sol tarafda ko'rinayotganimiz ya'ni manfiy chiqqandagi ahvol, ya'ni mundaqcha aytgan vaqtida faqatla shu kontrol qilganidilar ekansa ko'rinib qolgan ikkisida ko'rinmasa bu manfiy bo'lgan bo'ldi. Anandan keyin uningdan ikkinchi sizlarga ko'rayotganimizdagidek yuqoridagisi shu kontrol, eng tövendikisi IgM antibody. Bu faqatla IgM antibody pozitiv bo'lsa, mush ikkinchi rasmdagidek ikki chatda ikki qizil belgini ko'ra olamiz. Uchinchisi mushu faqatla IgG pozitiv bo'lgandagi ahvol. Anandan keyin o'ng tarafdagisi mushu IgM bilan IgG ikkilisi pozitiv bo'lgandagi ahvol. Buningki nima ahamiyati va buni qanday tushunamiz degan vaqtida men keyin buning keyinida bu to'g'risida tafsili to'xtalaman. Agar mush tekshirishda faqatla IgM pozitiv bo'lib, IgG yo'q bo'lsa, bu nima deganlik bo'ldi degan vaqtida yuqumlanish yangi boshlangan ve yil ham davom qilayotganligini bildirdi. Ya'ni bu shu kasal alomati ko'rilib 7 kun ichida agar biz badandagi shu IgMni tekshirish, badandagi antibodini tekshirsak, shu kasal alomati chiqib 7 kun ichida faqatla IgM pozitiv bo'ladi, anandan keyin IgG manfiy bo'ladi. Bu shu biz kasalga yaqinda yuqumlanganligimiz, ya'ni texi badanimizda IgG to'liq shakllanmaganligini bildirdi. Agar IgM va IgG ikkinisi pozitiv bo'lsa, u vaqtida bu yuqumlanish asliga kelishga boshlangan ve virus yo'qolishga boshlangan mezgilni bildirdi. Ya'ni mundaqcha aytgan vaqtida kasal alomati chiqib 7 kun bilan 30 kun oralig'ida 7 kun bilan 30 kun oralig'ida bu shu
IgM bilan IgG ikkilisi pozitiv bo'lishi mumkin. Bu shu virus bilan yuqumlanganligininki bir oy ichida bo'lganligini bildirdi. Anandan keyin agarda bu ikkisi pozitiv bo'lgan vaqtida agarda qinimizda virus negativ ya'ni manfiy chiqqan bo'lsa, u vaqtida bu kasaldan saqaygan, yaqinda saqayganligimizni bildiradi. Lekin shu IgM bilan IgGning ikkilisining pozitiv bo'lishi shu kasal alomati chiqib 7 kun bilan 30 kun orasida bo'ladigan bo'lg'achqa buni mushu ikki xil antibodining chiqishiga pozitiv chiqishiga qarab, lekin 100% saqaydi deb qarag'ili bo'lmaydi. Biroq saqish ya'ni virus tövellab saqishga yuzlanibdi degili bo'ladi. Agar IgM yo'q chiqib, IgG pozitiv chiqsa, u vaqtida yuqumlanish tamamen asli kelgan, virus tamamen yo'qolgan mezgil bo'lib, bu shu kam deganda bir oydan burun, 1-2 oydan burun yuqumlanganligini bildirish mumkin. Yoki bo'lmasa, agar bizda vaksina bo'lgan bo'lsa, vaksina ug'izgandan keyin natijasi bo'lishi mumkin. Bunda aytgan vaqtida IgM manfiy, andan keyin IgG musbat chiqsa, yoki pozitiv chiqsa, u vaqtida bizda bu virusninki izdiriga qolmaganligini, andan keyin boshqalarga virus taqatmaydiganligimizni, andan keyin o'zimizning bu virusga qarshi immunitet kuchimizning paydo bo'lganligini bildirdi. Hozir Amerikada shu antibody tekshirishninki yana bir maqsadimi shu ahvolga kelganlar orqali ishlab chiqarishni asli keltirish. Ya'ni bir turkum odamlarda shu IgG musbat chiqqan bir turkum odamlarni tepib, shular orqali oldi bilan ishlab chiqarishni asli keltirish. Shunga shu oldimizdagi 1-2 hafta ichida bu antibody tekshirish boshlanishi mumkin. Agarda shu yetarlik odamlarninki shu IgG antibodiga pozitiv ekanligi bilinsa, oldi bilan shular orqali ishlab chiqarishni boshlashi mumkin. Bunda bo'lgan vaqtida bu vaboninki, ya'ni qaytadan ulg'ayib ketishni oldini olg'ili bo'ldi. Andan keyin bu kishilar ham o'zi bexatar holatga, ham boshqalarga virus tarqatish ehtimoli bo'lmaganligi uchun ishlab chiqarishni asli keltirishda alohida ahamiyatga ega. Hamda shu antibody tekshirishda hamda erishgan natijaninki eng g'oyalik ahvol nima degan vaqtida, eng g'oyalik vaqtida qanday bo'ldi degan vaqtida, birisi hech qanday kasal alomati yo'q bo'lish, ikkinchisi virus negativ chiqish, ya'ni manfiy chiqish, virus bo'lmaslik, qonda virus bo'lmaslik, andan keyin IgG pozitiv chiqish yoki IgM manfiy chiqish, IgG pozitiv chiqish. Bu eng g'oyalik ahvol bo'lib, bundaq insonlarda men yuqorida deb o'tgandek boshqalarga kasal tarqatish bo'lmayli qolmasdan o'zininki qayta yuqumlanish ehtimolimi bo'lmaydi. Bunda aytgan vaqtida bu kasal bu vaboga nisbatan immunitet kuchi shakllantirgan hisoblanadi. Albatta bu virus, men burunqi leksiyalarimda deb o'tgandek, bu virus bu yangidan paydo bo'lgan virus bo'lganligi uchun uzun muddatlik oqibatini hozir bilish qiyin. Ya'ni vaqtning o'tishi bilan nurg'un narsalar aniq bo'lishi mumkin. Hozirgi shu antibodilarni tekshirish yoki badandagi o'zgarish ahvoli shu hozir qadar bo'lgan 3-4 oylik natijadan ilingan xulosa bo'lganligi uchun bu 1 yildan keyin qanday bo'ldi, 2 yildan keyin qanday bo'ldi, uningga bir narsa demak qiyin. Lekin kam deganda hozirgi ahvoldan qaragan vaqtida bu insonlarning badanida shu IgG'ninki yetarlik shakllanishi bu odamninki belgilik darajada bexatarlik holga kelganligini bildirdi.
Bugungi mushu antibodiy to'g'risidagi leksiyarimni men mishada oxirlashtirmoqchi. Hammanglarningki diqqat qilib anglaganinglarga ko'pdan ko'p rahmat. Kurashkichi omon bo'linglar. Allohga omonat. Xayr xo'sh.